Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan elektronikaning asosiy qurilmalaridan biri bo'lgan diodlar haqida gaplashamiz. Diodlarning hayotimizdagi elektronikadagi o'rni va ularning ishlash prinsipini o'rganib chiqamiz. Diod nima? Diod bu elektr tokini faqat bir tomonlama o'tkazishga mo'ljallangan yarim o'tkazgichli elektron asbob hisoblanadi. Uni qisqacha elektr zanjiridagi bir tomonlama eshik deb tasavvur qilsak bo'ladi. Diodlarning juda ko'plab turlari mavjud. Mana bu yerda ularning turlari keltirib o'tilgan. Diodning qanday foydasi bor? Diodlar zamonaviy texnologiyaning asosiy qurilmalaridan biri hisoblanadi. Ularsiz hozirgi hayotni tasavvur qilish qiyin. Diodlar quyidagi sohalarda keng qo'llaniladi. LED chiroqlari eng keng tarqalgan diod turlaridan biridir. Akkumulyatorli chiroqlardan tortib, uylardagi lampochkalar, televizor ekranlari va smartfon displeylarigacha bo'lgan barcha joyda ishlatiladi. Ular juda kam energiya sarflaydi. Televizor, radio va simsiz aloqa qurilmalarida signallarni aniqlash va ularni to'g'rilashda qo'llaniladi. Himoya sohasida elektr zanjirlarini teskari tok va kuchlanishdan himoya qiladi. Hurmatli o'quvchilar, endi qiziqarli savollar sizlarga taqdim etamiz. Bu savollar sizlarga diodlar haqida yana ham kengroq ma'lumotlarga, bilimlarga ega bo'lishga yordam beradi. Birinchi savol: agar dunyodagi barcha diodlar birdaniga yo'q bo'lib qolsa, sizning kundalik hayotingizdagi qaysi 5 ta narsa qurilma ishlamay qoladi? Ikkinchi savol: nima uchun muzlatgichning lampasi o'chib qoladi, lekin televizorning ekrani o'chmaydi? Ikkalasida ham diodlar bor-ku. Keyingi savol: aqlli smart soatlari yoki bilaguzuklar yurak urishini qanday qilib aniqlayapti? Buning uchun maxsus diodlar ishlatiladimi? Telefonni tez zaryadlash imkoniyati qanday paydo bo'ldi? Bu oddiy simni o'zgartirish bilan bo'ladigan ishmi yoki unda maxsus sxemalar, diodlar kerak bo'ladimi? Kelajakda deraza oynalari bir vaqtning o'zida quyosh batareyasi va televizor ekrani vazifasini o'tay oladimi? Buning uchun qanday texnologiyalar kerak bo'ladi? Oxirgi savolimiz: sun'iy intellekt rivojlanayotgan bir paytda oddiygina tok o'tkazmaydigan qurilma diod yana 100 yil davomida ishlatiladimi yoki uning o'rnini butunlay yangi narsa egallaydimi va ularning ko'rinishi, ishlash prinsipi qanday bo'ladi? Ushbu qiziqarli savollarga o'zlaringizning fikrlaringizni, javoblaringizni kutib qolamiz. Aziz o'quvchilar, xulosa qilib aytadigan bo'lsak, diod bu oddiy ammo juda muhim ixtiro hisoblanadi. U elektr energiyasini boshqarish orqali zamonaviy dunyoning deyarli barcha elektron qurilmalarining ishlashini ta'minlaydi. Yorug'lik berishdan tortib, murakkab kompyuterlarni himoya qilishgacha bo'lgan vazifalarni bajaradi. Oddiy qilib aytganda, diodlar insoniyatga energiyani samarali boshqarish, texnologiyalarni kichraytirish va kundalik hayotni yana ham qulayroq qilish imkonini beradi. Hurmatli o'quvchilar, biz ushbu taqdimotni tayyorlashda, hozirgi o'rganadigan tajribani ko'rsatishda ushbu adabiyotlardan foydalandik. Sizlarga ham foydalanishni tavsiya qilamiz. Hurmatli o'quvchilar, endi darsimizning ikkinchi amaliyot qismini boshlaymiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladi tok manbai, kalit va LED diodimiz, yorug'lik diodimiz kerak bo'ladi. Hozir biz kalitni ulaydigan bo'lsak, LED diodi yonishi kerak. Mana ko'rib turibmiz. Hozir LED diodimiz to'g'ri ulangan. To'g'ri ulanganligi uchun unda tok o'tib, mana bu lampamizni yoqayapti. Endi u teskari ulaydigan bo'lsak, mana hozir teskari uladik. Plyusni minus tomonga, minusni esa plyus tomonga uladik. Endi yoqib ko'ramiz. Mana endi tokni o'tkazmayapti. Tok uchun endi eshiklar yopiq. Diodlarda yo'nalish
juda muhim ahamiyatga ega. Tokni teskari ulasak, biz bu dioddan foydalana olmaymiz. Diod ishlamaydi. Agar to'g'ri ulaydigan bo'lsak, biz undan foydalanamiz. Mana. Demak, mana diodimiz ishlayapti. Yoki boshqa diodlarimiz ham bor. Bu diodlarimizning vazifasi tokni o'tkazmaslikdan iborat. Hozir buni ham ulab ko'ramiz. Hurmatli o'quvchilar, mana ikkinchi diodni biz uladik. Hozir to'g'ri uladikmi, noto'g'ri uladikmi? Buni tekshirib ko'ramiz. Mana ikkita diod. Bu yorug'lik diodi, bu esa oddiy qarshilik ko'rsatuvchi diod. Mana, demak biz mana bu diodni ham to'g'ri ulaganmiz. Ikkalasidan ham tok oqimi yuzaga kelyapti. Mana bu diodni o'zini endi teskari ulab ko'ramiz. Mana hurmatli o'quvchilar, teskari ulaganimizda tok oqimi vujudga kelmayapti. Va bu yerda diodlarimizdan tok o'tmayapti. Hurmatli o'quvchilar, shu bilan diodlar haqidagi mavzuimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlardan qiziqarli savollarga javoblaringizni kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling.